Buxoro tumanida ham g'alladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekinlar ekish jarayonlari uyushqoqlik va yuqori mas'uliyat bilan davom ettirilmoqda. Yer egalarining bu boradagi mas'uliyatini yanada oshirish maqsadida tumanda ko'rgazmali seminar tashkil qilindi. Tadbirda ta'kidlanganidek, viloyatimizda g'alladan bo'shagan maydonlarga ekilayotgan takroriy ekinlar kelgusida oziq-ovqat mahsulotlari to'kinligi yo'lida mustahkam poydevor vazifasini o'tashi, dehqonlarning daromadini oshirishga xizmat qilishi bor gap. 2023 yil takroriy ekinlar hisobidan 200 ming tonnadan ortiq mahsulot olingan. Bu yil 2024 yil 6000 gektar yerga takroriy ekinlar ekib 250 ming tonna mahsulot ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Buning uchun fermer xo'jaliklariga o'sha takroriy ekindan bo'shagan yerlarning 3,5 mingta fermer xo'jalik a'zolariga 5 mingdan ortiq temir daftar, ayollar daftaridagi yoshlar daftaridagilarga va qolganini fermer xo'jaliklari o'zi ekib 250 ming tonnadan ortiq mahsulot ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Buning uchun hozirgi kunda tashviqot, targ'ibot ishlarini fermerlar, mahallalar bo'yicha olib boryapmiz. Tumanda takroriy ekin bo'yicha mingdan ortiq texnikalar ajratilgan. Seminar treningda g'alladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekinlar urug'ini qisqa muddatlarda yerga qadash, ularni parvarishlash, yuqori hosil va daromad olish bilan bog'liq masalalarda mutaxassislarning taklif, tavsiya va muammolari atroflicha muhokama etildi. Xususan, fermer va takroriy ekin ekayotgan fuqarolarga sifatli urug' yetkazish bilan bir qatorda suv ta'minotini hal qilish, qolaversa, mahsulotni sotish yuzasidan qilinishi zarur bo'lgan xizmatlarni yo'lga qo'yishni bugundan boshlash muhimligi e'tibor markazida bo'ldi. Peshku tumanida ham g'alladan bo'shagan maydonlarni aholiga tarqatib berish va ekin yerlaridan samarali foydalanib, qishloq xo'jaligi mahsulotlari mo'l ko'llikka erishish maqsadida tizimli ishlar olib borilmoqda. Tumandagi Asad To'xta fermer xo'jaligidamiz. Bu yerda g'alladan bo'shagan maydonlarga mosh ekinlarini ekish va olingan hosilning bir qismini eksport qilish borasida e'tirof etishga arzigulik sa'y-harakat qizg'in davom etmoqda. Fermer xo'jaligi ixtiyoridagi dalalarning bir qismiga tajriba tariqasida ertangi mosh ekilgan bo'lsa, g'alladan bo'shagan maydonlarga ham shu ekin urug'i qadalmoqda. Fermerning ta'kidlashicha, mosh ekini yuqori agrotexnik talablar asosida parvarish qilinsa, gektaridan 25-30 sentnergacha hosil olish mumkin ekan. Qolaversa, mosh ekini yerlarning unumdorligini oshirishda ham o'ziga xos o'rin tutadi. Xitoylik hamkorlar bilan kelishgan shartnomamizga asosan 100 gektargacha ekishimiz kerak. Klaster fermer xo'jaliklari hamkorlikda mana shu eksportbop dukkakli mahsulotlarni xorijga yetkazish uchun harakat qilyapmiz. Bu urug'larimiz o'zimizni issiq iqlimga moslashtirilgan urug'ni olib kelganmiz. Bu tepaga o'sadigan o'sha kombayn bilan o'rish imkoniyati bo'ladi. Afzallik tomoni ishchi kuchi kamroq sarflanadi. Tumandagi